Salom do'stlar, navbatdagi darsimiz parakoksidoides zamburug'i haqida bo'lib o'tadi. Demak, bu zamburug'imizning asosiy tarqalish joyi Lotin Amerikasi, ya'ni Janubiy Amerika hisoblanadi. Rasmning chap tarafiga e'tibor bersak, dastlabki elementimiz mana shu xaritaning pastidagi yozuv, ya'ni Lotin Amerikasi. Mana shu Janubiy Amerika hududlarida zamburug'imiz tarqalar ekan. Endi mana shu zamburug'imizning ko'payishi kurtaklanish yo'li orqali amalga oshadi. Shu kurtaklanish hisobiga xuddi kemaning g'ildiragi, ya'ni roliga o'xshab, demak, strukturaga ega bo'lib qoladi. Ya'ni tashqi tuzilishi jihatidan kema g'ildiragiga o'xshash bo'ladi zamburug'. Shuning uchun ham mana shu qaroqchining, demak, kemada ketayotgani va mana shu kema rolini ko'rishimiz mumkin. O'ng tarafda yirikkina, demak, bu kema roli ko'rinishi deb ataladi. Asosiy hujayra o'rtasida vakuola bo'ladi va shu vakuoladan kurtaklar hosil bo'lishi natijasida xuddi kema roliga o'xshab qolgan ko'rinish. Mana bu ushlaydigan qismlari, demak, mana shu kema roli ko'rinishi deb atalar ekan. Endi shu kema rolining markaziy qismida mana bunday qizil strukturani ko'rish mumkin. Markazda turgan qizil struktura bu xuddi, demak, red blood sellarni kattaligini bildiradi. Ya'ni zamburug' kattaligi mana shu red blood sellardan anchagina katta ekan. Ya'ni kema roli anchagina katta turibdi. Mana bu qizil strukturadan, demak, biz bilishimiz kerak, kattaligi bo'yicha qizil qon hujayralaridan anchagina katta bo'lar ekan. Endi keyingi belgimiz bu kapalak. Demak, mana bu joylarda kapalakni ko'rishimiz mumkin. Bundan tashqari kapalak tatuirovkasi ham tushirilgan. Mana bu qaroqchining qo'liga. Demak, bu mana shu zamburug'imiz ham dimorfik ekanligini ifodalar ekan. Keyingi belgimiz bu, demak, qaroqchining yo'talishi. Yo'talish bizda doimo pnevmoniya belgisi edi. Demak, mana shu tarqalishi nafas tomchilari orqali, shuning uchun ham tomchilar, demak, orqali tarqalib zamburug'imiz pnevmoniyaga, mana shu mikozlar asosiy sababchi bo'ladigan kasallik, ya'ni pnevmoniyaga sababchi bo'lar ekan. Endi qulog'idagi oq taqinchoqlarga e'tibor beramiz. Qulog'ida mana bunday shakldagi, demak, yumaloq shakldagi oq taqinchoqlar turibdi. Bu limfadenopatiyaga sabab bo'lish mumkinligini ifodalaydi. Dastlab, demak, servikal sohadan boshlanib, infeksiya butun organizmga tarqaladi. Endi ko'krak qismiga e'tibor bersak, mana bo'ynidan kelgan sariq yumaloq granulomalarni ko'rish mumkin. Ya'ni kattaroq taqinchoqlar. Bu, demak, mana shu granulomalar hosil qilishini, ko'krak sohasiga medullar tarqalgan granulomalarni hosil qilishini ifodalaydi. Yoki tishiga yaxshilab e'tibor beramiz. Tishi to'kilgan, zararlangan tishini ifodalayapti. Ya'ni yomon holatda, ba'zilar yo'q yoki yaralanishlar mavjud. Bu, demak, zamburug'imiz mukozal yaralar va kutaneus lesionlarga sababchi bo'lishi mumkinligini ifodalar ekan. Demak, umumiy qiladigan bo'lsak, klinik belgilari xuddi blastemikozlarga o'xshaydi. Ya'ni pnevmoniya, teri va suyaklarga sistemik tarqalib infeksiyalarga sabab bo'ladi. Va undan tashqari mana shunday limfadenopatiyalarga, mukozal lesionlarga sababchi bo'lishi mumkin. Endi mana shu zamburug'imizni davolashda biz itrakonazoldan foydalanamiz. Demak, azollarni ifodalashda biz pine conesdan foydalanardik. Bu yerda qarag'ay mevalari berilgan pine coneslar. Demak, bular itrakonazol dorisini ifodalaydi. Bundan tashqari baqa turibdi, amfibiyalar. Demak, bular amfotritsin B dorisini ifodalar ekan.